bismillahi rohmanir rohim ahamdulillah vasalotu vassalam iabosdan rivoyat qilinadi naiy sallallohu alayhi vasallamning robbim menga yordam bergin menga qarshi yordam bermagin mening foydamga nusrat bergin ziddimga nisrat bermagin mening foydamga makr qilgin zrimga nar qilmagin menga hidoyatni oson qilgin menga tajovuz qilganlarning ustidan menga yordam bergin robbim meni o'zingga ko'p shukur keltiruvchi o'zingni ko'p zikr qiluvchi o'zingdan qo'rqib turuvchi o'z amringga bo'ysunuvchi o'zingga hushu orula talinuvchi ko'p h uruvchi va barcha ishlarda o'zingga qaytuvchi qilgin tavbamni qabul et gunohimni yo'q Duayı icabet et. Hüccetimden sabit et. Kalbini hidayet et. Tilimini doğru et. kalbimin karasını sorup al. Dip dua kıyanlarını işittim. Bu hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in cemlevci kelimeler sıfır ile kök mananı ifade etmişe üstü bile dua kıyanlarına şahit oldu. Elbette Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in boshqa duolari kabi bu muborak duo ham hammamiz uchun o'rnak va talam bu duoni chuqur tushungan yodlab o'rgangan va bajarib yergan shaxs kam bo'lmaydi keling ushbu duoni qisqacha bo'lsa ham o'rganib chiqaylik rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'z duolarida quyidagilarni a alloh taolodan so'raganlar menga yordam bergin menga qarshi yordam bermagin mening foydamga nusrat bergin zidimga nusrat bermagin yordam so'rashda alloh taoloni o'zi amal qilgan narsaga amal qilishda din dunyo ishlaridagi nafs shayton jin hamda insonlardan bo'lgan dushmanlarga qarshi turishda muqiat so'rash bor meni foydamga nusrat bergin zidimga nusrat bermagin demak nusrat so'rashda alloh taolo yaratgan barcha magaliqatlardan ustun bo'lish ularning bosini ostida qolmaslikka nusrat tilash bor mening foydamga makr qilgin zararimga makr qilmagin allohning makri deyilganda u zotning o'z balolarini dushmanlariga ular sezmagan tarafdan tushirishi anglanadi allohning makri bandaning umrini uzaytirib qo'yish unga zohiriy ne'matlarni berib qo'yish kabilar bilan ham bo'lishi mumkin allohning makri gohida bandani tatlar ila dereceye derece alış ila burjuje hamı olabilir. Ben de uyardı ibadetlerim kabul oldu diye uyardın yürü biri var. Hesdedeyse onlar kabul olmayacak mılar? Özellikle böyle terdikler ki bu duada da bakirim ne minik düşmanların minge ilmaz diye Minge hedef asan Bu malan inen keder esvuracak diye hamdan menga tajovuz qilganlarning ustidan menga yordam bergin boshqa shaxs tomonidan biror bandaga tajovuz qilinishi katta tashvish va g'an bo'ladi shuning uchun bu narsadan saqlashini alloh taoloni o'zidan so'rab duo qilib turish juda yaxshi bo'ladi meni ko'p keltiruvchi koshukvqilgin kafaviy shukur urfda ne'mat uchun berilgan har bir mukofotdir shukurning asli ne'matni tasavvur qilish va izhor qilishdir shukur bandadan bo'lganda ehsonga nisbatan irfondir alloh taolodan bo'lganda savob va ajir hamda go'zal maqtovdir degan munoiy shukur ikki xil bo'ladi birinchisi til shukur bo'lib u ne'mat beruvchiga maqtom aytish bilan ado etiladi ikkinchisi a'zolarnin shukuri bo'lib ne'matga yerishga mukofot taqdim qilish bilan ado etiladi shukur qiluvchi inson alloh taolo o'zini doim kuzatib turishlikni his etadi va ne'mat yetganda zohir bo'ladigan mandanlik isrof va shunga o'xshash salbiy holatlardan qodiy bo'ladi natijada o'ziga berilgan ne'matlardan foydalanib yaxshi amallarni ko'paytiradi o'zingni ko'p zikr qiluvchqilginoda zikr bandaning robbini til va dil bilan islashidir bu u zotning o'zini sifatlarini amallarini hukmlarini zikr qilish yoki kitobini hadovat qilish yoxud u zotga duo qilish u zotdan biror narsani so'rash u zotga hamni sano aytish u zotni ulug'lash va u zotga shukur keltirish kabi narsalar ila bo'ladi zikr har bir bandadan talab qilingan va har bir bandaga mahbum qilingan narsadir zikr doimo qilinishi kerak bo'lgan mav'ub ishdir faqat shariat istisno qilgan qazoyu hajat va qutba eshitish paytiga o'xshash holatlardagina zikr qilinmaydi ya'ni qazoga va hojatga kirilganda zikr qilinmaydi xutba deganda imom hatid masalan juma kuni quta o'qiydi amr maru qilai mana shu paytlarda zikr qilish kerak emas yoki mana hozir suhbat o'tkazib turibmiz suhbat jarayonida o'zingizcha zikr qilishingiz mumkin emas tasiolib o'tirmag balki mana shu eshitganga eshigan istikən bo'lasiz o'sha istisno istisno ikkita işte, oiga kirganda zikr qilinmaydi va ya'ni xuto zikr qilinmaydi alloh taoloning o'zi qur'oni karimdagi ko'plab oyatlarda biz bandalarga zikr qilishni amr etgan zikrda bardavom bo'lish va ko'p qilishni najot uchun shart qilgan zikr qiluvchilarni maqtagan ularni o'z oyatlaridan bahramand bo'ladiganlar deb atagan va zokirlarning aql egalari ekanini ta'kidlagan ba'zi ulamolarimiz mazkur oyatlarning soni bir yuz yetmish to'rtta ekanini ta'kidlashgan alloh taolo zikr qilmaydiganlarni qoralagan zikrni unutib boshqa narsani eslaydiganlarning hasrat nadodatdan qolishini ta'kidlagan qur'onda keltirlgan zikr qiluvchi bandasi haqida ham zikr qilmaydgan haqida ham oyatlar o'zingdan qo'rqib tuchiqiin dunyoda olloh taolodan qo'rqmaydigan odamdan yomon yo'q shuning uchun ham nalda allohdan qo'rqmaydigandan qo'rq deyilgan Allah Teala'dan korktuğumuz için bunu ise her bir için katta vakti ve ülken sağlıktır. Allah Teala'dan korkuş daima ruhi hayatın asaslarından bunu bilgiler. Çünkü bu nesne insan her işe yaşlılık çok kolay yolu çıkar. Çünkü için hem bazı şariyetler bana şu fikrimde, kişiler kalbe geçiyor ve çok şükür yapılır. Onlar ki Allah Teala'nın azadı bu dünyayı, bu dünya azabı gibi bir ufkan kılıçını bayan ayırı. İnsan alloh taolodan qo'rqmas ekan u hech qanchon yomonlikdan qaytmaydi havoyi nafsi nimani xohlasa shuni qiladi bu yo'lda o'zidan boshqalarga qanday sabrlar yetish haqida qayurmaydi insonni o'zidan boshqaga yomonlik qilishdan qaytarish uchun tuzilgan qonunlar hozirgida hech qanday foyda bergani yo'q ya'ni dunyoda qonunolar da? islomda doimo olloh taolodan qo'rqib turish uning uningazobidan xavfda bo'lish lozimligi kishilarga eslatib kelilgan shunday bo'lgandagina kishilar alloh taologa itoat qiladilar va uning roziligiga muyassar uchun to'g'ri yo'ldan boradilar qur'oni karim oyatlari buning guvohidir alloh taolo qur'oni karimda oyatlar keltirgan jumladan nur surasi ellikikkinchi oyat kim allohga va uning rasuliga itoat etsa hamda allohdan qo'rqib unga taqvo qilsa ana o'shalargi a erishiruvchilardir mulk surasi o'n ikkinchi oyat albatta o'z robbilaridan g'oyibdan qo'rqadiganlar uchun gunohlarini kechish va ulkan ajr savoblar bordir bayyana surasi sakkizinchi oyat alloh ulardan rozi bo'ldi ular ham u zotdan rozi bo'ldilar bu robbidan qo'rqqanlar uchundir alloh taolodan qo'rqish insonni odom doirasida shijoat qiladi bu esa eng yaxshi insoniy sifatlardanbiri kishining o'z robitdan qo'rqishining ma'lum chegarasi bo'lib u omudlikka yetib bormasligi kerak faqat qo'rqitish asosidagina qilingan tarbiya islom nazarida noto'g'ri tarbiya hisoblanadi chunki bunday tarbiya qalblardagi urugni so'ndiradi yaxshilik alomatlarini berkitadi har bir kishida yaxshi ish qilishga xohish bo'lib Kafa, gələn, ruhantır, bu haqiqətni yaxşı mənqəbə, Allah təalanın fəzli kəramətinə elçiliş qadəsi ilə ruhlandırır. Allah tərəfindən qurbanlıq ilə qorxış, mömin insanın işlərinə ijobi təsir xoç edən və amendlədir. Şo nəcə insan jiddan tərbiyələyir və onu müsəlman cəmiyyətinin yaxşı əzosisinə yatırar. Öz qanuniga bu순uncu edilir. Allah təalanın əmriga bu순uncu buluş, bəndən ulkan baxır. har bir ishda alloh taologa bo'ysunish itoat qilish alloh taoloning amirlarini bajarish bandaning burchidir bu holatga erishish har bir banda uchun ulug' maqomdir buni duoda so'rab turish kerakligini ushbu hadis sharifdan igab olamiz o'zingga xushu huz'u ila talpinh qilgin ushu qo'rquv bilan sukunatning birga qo'shilgandir ma'lumki ushu qalbga oid amaldir shuv qalb tuzuk ushuvsiz qalb buzuq qalbning buzuqligi va tuzukligiga qarab insonning buzuq yoki tuzukligi belgilanadi buzuq lug'atda ovozli bo'lish o'zini tast olish va o'zini xor tutishni bildiradi Onda bo'ysunish va itoatkorlik malosi ham bor